Nilufar ko'rmadinglarmi? Yo'q. Haydab bordim boshqa maktabga. Bu kim bo'ldi endi? Yangi Nilufar. Aha. Bu o'yinchiga musobaqa bormaydi. Adashyapsan. Seni qo'lingdan kelmaydi uni yo'qotish. Direktor qiz ekan. So'rotda. Voy. Oyog'im, Vordingiz-ku. Yomon yiqilmadingizmi? oyog'im Yuring. qayrilib ketdi shekilli. Battar bo'ling. Shuning uchun ehtiyot bo'lib yurish kerak edi. Turing. Turolmayman. Turing. Oyog'im qayrilib ketdi domma. Men aybdor emasman. Turing ketdik. Sekin. Uy. Sekin. Uf. Yarashamizmi? Menga qara. Sen o'zing meni rostdan ham sevasanmi? Nima deganing bu? Ha? O'zingchi. Toming joyidami seni? Sen birinchisi emassan, oxirgisi ham emassan. Sen men uchun prosta o'yinchoqsan. Hazillashyapsanmi? Hazillashayotganga o'xshaymanmi? Sen bilan prosta vaqt o'tkazishni uchun gaplashganman. Boshida shunaqa bo'ladi o'zi. Men senga va'da berganman-ku. Sen bilan chirimni vaqtga qilaman deb. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Hozir emas, keyin gaplashamiz. Medpunktda o'tirishni o'rniga kutubxonada yuribsizmi? Ibn Sino kitobini qidiryapsizmi? O'zi asabim joyida emas. Bora qoling. Nimaga tinchlik? Qidirgan kitobimni topolmayapman. Sochingizni oldirsangiz, ko'zingiz ochiladi. Shunda har joyda yiqilib yurmaysiz. Qanaqa kitob qidiryapsiz? Shekspir. Bu yerda yo'q. Bilaman. Ko'chadan qidirib qo'yaman shekilli. Qidiring. Yordam bermaysizmi? Qanaqa yordam? Ibn Sino kitobini topshirish kerak.